Yokataylar aşık oluyandı. Assalamu alaikum. Hlaldın özüt kanalını internette kuzatayken YouTube'da akalar ve dostlar bugün Xudo xolosa çarvachilik bo'yicha Angus paradagi navoslarimizdan video taqlayapmiz. Agar olamiz deganlar bo'lsa, qidirib berganlar bo'lsa, manzilimiz Samarqand viloyati, Samarqand shahar Seliski Yangariq mahallasida yaxshi tadbirkor akamiz bor ekan, telefon qilib chaqirishgandi. Kelib mana chiroyligini qilib sizlarga snimat qilib videolarda ko'rsatib o'tyapmiz. Hammasi Angus paradagi navoslarimiz. Aloqalar bo'layotgan bo'lsa, videoni tomosha qilinglar. Telefon raqamlari ham mana ekranda ko'rinib turgan nomerlarga aloqa chiqasizlar. Agar qo'shni viloyatlardan telefon qilayotganlar ham bo'lsa, dostavkalarini ham qilib beradi, xudo xolosa. Qani videoni tomosha qilishda davom etinglar akalar. Assalomu alaykum. Xulolodan o'z YouTube kanalini YouTube'da kuzatib borayotgan akalarimiz, bugungi videomiz har doimgidan da boshqacha bo'layapti. Nasib bo'lsa mana chorvachilik bo'yicha video taqlayapmiz. Agar navoslar qidirib bergan akalarimiz, ukalarimiz qidirayotganlar bo'lsa YouTube'da mana bugun Hilolning o'z YouTube kanalida navoslar navosini chiqaryapmiz. Bu navoslarimiz Qozog'istondan keltirilgan Angus paradadagi navoslar mana. Bugun qisqacha ma'lumot, agar oluvchilar bo'layotgan bo'lsa, narxlari bilan qiziqayotganlar bo'lsa, hozir shu egalari bilan Asqar akamiz bilan qisqacha o'zini ham gapirtirib o'taman. Qanchadan sotyapti? Kim oluvchilar bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Bu manzilimiz Samarqand viloyati, Samarqand shahar Seliski degan joyida, mana Yangariqda, Yangariq mahallasida. Kelib turib, mana navoslari ekranda ko'rinib turgan jivoy. Assalomu alaykum Asqar aka. Yaxshimisiz? Ishlaringizga rivoj aka. Qanchadan sotyapsiz endi bular? Bir sotaman deb chaqirtiruvdingiz, bir aytib o'tsangiz. Bular 9 milliondan 17 milliongacha narxi. Qozog'istondan olib kelgansizlar? Ha, Qozog'istondan. Tadbirkor akamiz bu kishi. Shu navoslar bilan shug'ullanadi. Narxlari aytib o'tyapti, 9 milliondan 17 milliongacha ketadi. Agar O'zbekiston bo'ylab qaysi viloyatdan tomosha qilayotganlar bo'lsa, dostavkalarni ham qilib beramiz, deyapti Asqar akamizni o'zlari. Xudo xolosa, mana chiroyli qilib ko'rsatib o'tyapmiz mana. Yaxshi. Bularning yoshi 10 oylikdan 1.5 yoshargacha bo'lganlari bor ichida. Agar olamiz desangiz, taroziga ham qo'yib beradi. Shu yerda jivoy tortilib, nima qilsa, kelishtirib, endi go'sht narxi o'zlaringiz kelishasiz qolganiga akalarimizga mana. Nechta bor Asqar aka bu yerda hozir? Obshi. 40 ta. 40 dona navoslarimiz bor mana. Biri-biridan chiroyli. Arqalarini oldan, arqalarini. Onlar yaxshi. Mana o'zi ham, u kishi ham aytib o'tyapti mana. Shu jivoy hammasi. Toza Angus. Qizil ranglisi ham bor, qoralar, ayniqsa qoralari ko'p mana. Bir dona qizili bor. Mana teginmaydi, shoxlamaydi. Ko'p navoslarimiz bo'ladi, ular shoxlovchi bo'ladi, lekin bu boshqacha Anguslar. Agar oluvchilar bo'lsa, do'stlar, akalar, shoshilinglar. Asqar akamni sotamiz deb chaqirtirgandi, reklama qilib, xudo xolosa. Bundan keyin har haftasiga shu Anguslarni narx-navosini chiqarib turamiz. Akamiz bilan birgalikda ishlaymiz, xudo xolosa. Tadbirkor akamiz anchoqdan beri shug'ullanadi. Shu sizlarga ham qidirib bergan bo'lsalar, shu O'zbekistonni ta'minlaymiz deb Angus paradagi navoslar bilan shu video qilib chiqaryapmiz sizlarga. Agar o'zimizni Samarqand, Pazorg'om, shu Samarqand bo'ylab qaysi tumanlardan kuzatayotganlar bo'lsa, aloqaga chiqasiz Asqar aka bilan, bemalol kelishib, kelishtirilgan narxlarda olasizlar. Mana hozir hammasi soyalab bir chetdan turibdi. Hech qaysi ichida kasal yo'q akalar, aytib o'taylik. Hammasi garantisi bor. Dokumentlari ham bor-a bularda, adashmasak. Bez dokument keladi-a. Bularda dokument bo'lmas ekan. Endi so'raganlar bo'lsa-da majbut. Yaxshi bo'ladi. Toza urug'i zoti, toza. Ostida qarachani o'tirma. Oqni o'zini ol, arqasiga o'tir, to'g'risi.
Mana xulolimiz YouTube kanalimda kuzatib boryapsizlar akalar. Xudo xolasa mana shu buqalarimiz ham hammasi Angus paradagi. Agar kimdaki nasl oladigan akalarimiz ham yaxshi navoz qidirib yetganlar bo'lsa, nasl olgani ham ilojisi bor.